Hop dostlar, 2011 yılda ishlab chiqarilgan Isuzu Otoyo'li. 2009 yıl orada bitti Mercedes Vito çıkıp aldı. Bunu yapıp getirdiniz. Mercedes Vito avtomobili kaç yürgen? Maşık kiyasıydı onu da. Şu lük yoklu insanlar. Var mı çıkan bu kadar? Bu neçe hot? İkincisi. Kuliga qara bir yarim ming bersa ish bo'lmasa, bir 14 ming, 15 ming, 10 ming kamida 10 ming pul bo'lsa chiqaveradi. Xo'p, bozor bersangiz sog' bo'ling. 4,5 ming naqd pul bo'lsa beramiz. O'rtoqlar 4,5 ming dollar naqd pul bo'lsa berar ekan mana. Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridamiz. Kia Carnival'lar so'raganlarga mana Kia Carnival zavodskoy propalisi, metallisi hammasini tushunchaga qildik. Eng qiziqlarini aytib o'taman. Naqd pulingiz bo'lsa, naqd pul bo'lsa 4,5 ming dollarga Kia Carnival avtomobili srochni sotiladi. 3 ming dollar pulingiz bo'lsa ham qolgani variantni bersa ham bo'ladi. Bundan tashqari, avtobus so'raganlarga avtobus yo'lga qildim. Kia yangilardan, Kia Carnival yangilaridan, Honda so'raganlarga Honda, hammasidan bir boshdan so'mga qildik. Bir qism qilib chiroyli qismga qildik. Albatta, yoqsa bitta-bitta like bosib, Telegram, WhatsApp, Imo kanallarga bir dona bir donadan podpisa qilib qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Hammaga omad. Assalomu alaykum, Sofsavdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokster 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1,5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1,5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, Zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib chiroyli qilib sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Yuzlik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligiga kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Xo'p do'stlar, 2006 yil va nihoyat Andijon mashina bozoridan Kia Carnival'ga navbat keldi. 2006 yılda ishlab chiqarilgan Kia Carnival avtomobili firma nomerda ekan. Murulla motorini ko'rib o'tib ketamiz. Dizeldi. ₺336 ming yurgan. Airbaglar bor. Honda Lux. Honda Lux tipida lyuk ham bor. Sidena qiziydi, magnitofon, avtomat korobka, o'rtada bari bor. Lyuk so'raganlarga lyuk. Bu kaltasidan ha? Ha, kaltasidan. Kengina. Forsunkalarni almashtirib qo'yilgan. Salarga tanlamaydi ekan. Ko'rdingmi o'zi shunaqasi bor ekan. Carnival firma nomerda albatta. O'zingiz nomingiz nima aka? Yo, firmamiz nomida putovka ham beraveramiz, akkumulyator ham beraveramiz. Ha, putovka ham beriladi, ha? Bo'ldi. Kraska bormi unda? Kraska yo'q. Yo'q. Narxi qancha? Narxi 7000 dollar. 7000? Kami bor. Ozgina kami bor. Qancha rasvot qilyapti? Rasvot 8ta 10. 8ta 10 ta, holatiga qarab, yo'liga qarab, ha? Ha, yurishga qarab. Bo'ldi. 7000 kami bor dedingizmi? Ozgina kami bor. Oltin tepasida ekanda. Telefon nomeringiz? 93-lik 927 0200 ga chiqishaveradi. O'zingiz firmadan chiqarib beramizmi aka? Chiqarib beramiz, ha. 2007 yil. Xo'p, Kia Carnival avtomobili. Bu ham firma nomerda ekan. Bu nima edi, adashmasam? Bu benzin emas, u ketdi bo'ldi. Sotildimi? Ha, yaxshi aka. O'zi dizel de ekan ha bu aka, ha? Dizel de. Ha, любой сдирулар. Tanlamaydi salarga. Kraska qanaqa? Kraska eshikda bor. Eshikda kraska bor, ha? Old eshikda.
Strashni keltirak udar bo'lmagan, ha? 283 ming yurgan airbag bor, multirol, avtomat korobka albatta sidina qizidi, konditsioner, magnitofon, xullas hamma yo'q joyda men. Elektr paketlar. Ana holat. Afsona TV'den de ki. Afsona TV. Aha. Bugün erte. Narx qancha endi aka buni? Narxi 7.5 ni o'tib beramiz, kami bor. Bozor narx qildimi? Bozor narx qildi. Qancha? 7 dan ham kami bo'lsa, 7 demas. 7 ning atrofida chiqishadi, kelishasiz ekanda, ha? Kilo nomeringiz? 99. 99lik 852 84 88. 852 84 88 raqami, ya? Qo'ng'iroq qilish kerak, xudo xolasa. Dispetcher yetmay qolganini qilib beramiz, ha, gaplashib beramiz. Xo'p. Bozor desa, bu firmadan chiqarib beramizmi aka? Firmadan chiqaraman, normal chiqaraman. Bo'ldi, xo'p. Ben gelip başladım. Xo'p, 2008-yil. Yana bitta Kia Carnival so'raganlarga, Kia Carnival avtomobili. Qancha urdagi? 221 ming yurgan, ha? Qatilgan joyi yo'q degan. O'zingiz nomingizdami aka? Ya firmam. Mana holatlari. Bu ham firma nomer degan. Zapaska balonlari bor mana, ko'rinyapti. Kraska bormi aka bunda? Uni kraskasi bilmaymiz, biz olganimiz kraska bo'ldi. Endi o'zim bilaman. Nech pul endi bu? Narx 8 ming dan ozgina beraman. 8 ming? Kami bor. Qancha qilishdi aka buni narxi? Nech pul qilishdi o'zi? 7 ning atrofida. 7 ning tepasida yuradi. 7 ning tepasida telefon nomeringiz? 97. 97 lik. 584. 0201. Salaga tanladimi? Endi yo'q, yurib yuribsizlar, ha? Bo'ldi. Xo'p, bozorga bersin aka. Xo'p, 2000-yil Kia Carnival mi ham? Kia Carnival minaman deganlarga birinchi chiqqan vipskalarimi bu? Birinchi chiqqan vipskalaridan. Yoqilg'isi nima buni? Gazi bormi? Gazi bor. Xo'p, mexanika. Mexanika. Rasa yana bir mehnat qildi lekin, ha? Bo'ldi. Ko'rib qolsak bo'ldi mana. Oho.
to'qqiztalik. Balon holatlari o'rtali. Bu yerlarda kraska bo'lgan ekan mashina o'zi, ha? Kraskasi bor ekan. U yoqqa avvalo kalta yeganmi? Yo'q, kalta yeganmi? Metan bor, bir donami? 2 dona. 2 dona metani bor. Yana tushsa bo'lar ekan yo'g'iga. Joy borar ekan mana. Xo'p, holati o'rtali holatda endi. Yomon ham emas, yaxshi ham emas. Nech pul narxi? Narxi 5 deyapsiz. 5000 narx. Kelishamiz. $5000 kami bor. Variant bormi? Variant ham bo'ladi. Qancha pul bersa qanchasini variant qilib beramiz? Yarimini bersa yarim variant qilib berasizmi? Yo'q, yarim emas, qo'yib beramiz. Ozmas qo'yib beramiz. $3000 puli bilan chiqsa qo'yib beramiz, ha? O'z narx puliga qanchaga beramiz? 4.5 beramiz. 4.5 narx bo'lsa beramiz, ha? O'rtoqlar $4500 narx pul bo'lsa berar ekan mana. Kia Carnival avtomobil. Telefon nomeringiz? 90lik. 541. 5701. 5706. Kia Carnival minaman deganlarga mana $5000 baho etyapti. Kelishamiz. Kelishamiz yana $3000 pulingiz bo'lsa qolgan variant ham qilib beraveradi. Narx pulga $4500 shitir bo'lsa sotiladi. Kia Carnival avtomobili metani ham bor. Срочный pul zarur ekan. Xo'p. 2018 ha? 2018 yil Kia Carnival minaman deganlarga mana passajirni Kia Carnival o'rtoqlar. Xo'p. Mana holatlari. Bitta, ikkita, uchta qotar ekan mana. Vashim injiq. Salon holati. Avtomat korobka sidina qizdi. Qancha yurgan aka? 90000. 90000 yurgan. Start stoplari bor mana. Kia Carnival minaman deganlarga mana oxirgi qator, detski qatori ham bor mana. Bir qator 2 3 4 ta, 2 4 6 8 ta o'rindiqlar, ya'ni bemalol ketadi. O'g'li bor ekanda tushib qo'yib bera oladi. Qani aka? Elektr paketlar, multirol, airbaglar bor albatta. Video registrator so'raganlarga orqa oldi video registratorlari bor. Hozir narxini so'raymiz. Narx qancha endi aka buni? 27000. Kami bor. Narx qilishdimi aka? Nech pul qilishdi? 23.5 bermadingiz. Ustida yuradi. Dizelda hozir, ha? O'l, telefon nomeringiz? 97lik 995 raqamiga chiqishaveradi. Qarang, mashina bo'lsa ham bir ustiga pul berib kelishsak bo'laram. Variant ham qilib beraveramiz. Puliga qarab bir yarimini bersangiz bo'lmasa, bir 14000, 15000, 10000 kamida 10000 puli bo'lsa chiqaveradi. Xo'p, bozorga bersak sog' bo'ling. Xo'p, 2015-yil 178000 yurgan Kia sedon o'rtoqlar, ya'ni Carnival bas, ya'ni dizelda bo'lsa Carnival bo'ladi, agar benzinda bo'lsa sedona bo'ladi, ya'ni Kia sedona bo'ladi. 180000 yurgan. 180000, ha? 158? Ha, 178000 yurgan mana. Airbaglar bor, rolni ko'ryapsizlar. Multirol albatta. Nima so'rasalaring bor, ya'ni sidinalari qiziydi, avtomat korobka, magnitofon, xullas hamma yo'g'i bor. Bitta lyuk yo'q bularda. Faqatgina lyuk qo'yilmagan. Bari ham juda katta bar. Climate control deysizlarmi, muzika asboblari, gaz, xullas hamma yo'g'i boshqasiz bo'ladi mana. Elektr paket eshiklari ham o'zi ochilib, o'zi yopiladi. Bir dona knopkasi bor mana.
Dikh koysayız, biz avtomatik yapılır hemen. Orta ne yapsın bu arada? Orta ne yapsın bu arada? Bunda yok öyle ki, hiç paysası değil mi? Nechta rasot qilyapti aka bu? 11 ta rasot. 11 ta rasot qiladi. 9. Xo'p, kategoriya B kategoriyada minoram. Narx qancha endi buni? 24 ming deyapti. 24 ming, 2015 yil. Qancha qilishdi aka? Bozorda. Bozorimizni bir nima qilamiz yo'q. Barter matr bo'lyapti, hisob. Barter ham bo'laram? Bir 10 ming puli bor ham chiqsinmi? Variantni beramiz, bir yilgacha. Yo'q, bir yilgacha. Narx qimmatroq bo'ladi, hisobda bera olaman. Ha, bitta narx qimmat bo'lib ketadi. Ha, bankdan olib bersa ham bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 99 lik 903 87 33 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Ularda bitta nima shu Kia Carnival bilan shu mana shu Kia Sedanoda shu luk yo'qligi chatar. Bolalar ham bor. Bormi chiqqan bularda? Ha. Faqat ular 4-chi, 5-chi, 6-chi pozitsiyasida chiqqan. Bu necha hozir? Bu 2-chi pozitsiyasi. Ikkinchisi. Ha, u neraqda ham bor, u Carnival ekan u. Dizel degan u. Bu benzinda. Gap yo'q aka, bozorni bersin. Kraska bo'lib, udar bo'lib, unaqa narsa yo'q-a? Bo'lta qanotiga chiqmagan. Ichib o'tmagan. Xadovlari yaxshimi? Xadovlari yo'q zo'r. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. 2008 yil o'rtoqlar, Honda mana Odyssey deb yozib qo'yibdi. Odyssey. Bir boshdan ko'rsatamiz hozir. Nomerini ham qaranglar. Firma nomerida 009. Orqasi bus butun. Ya'ni qoplangan, o'shanchi ko'rinmayapti hozir. Mana bemalol bu yerga metan qo'yib olsangiz bo'laveradi. Katta kon 100 talikdanmi? Sig'ar ekan, ha? Bu sedana yotadi ham aka. Ha. Bu shu yerga kirib ham ketadi hozir. Qani? Voo, bu yog'i juda kattagina joy bo'ladi ekanda, ha? Kattagina joy bo'ladi mana o'rtoqlar. Bunisi ham xuddi shuna bo'ladi. Yurganini qancha dedingiz? 220 ming yurgan. Monitor bor, avtomatik korobka. Magnetofon endi aytmasam bo'laveradi, chunki bor, airbaglar, multirol, tepada luk, bu yoqda monitori bor. Qo'shimcha. Uzoq yo'llarga ketib turganingizda? Ha, navigator zavodskoy. Kraska bormi unda? Endi haliga antennalar. Yo, udar, udar. Udar yo'q. Udar yo'q. Xo'p, bemalol uzoq yo'lda ko'rib ketishaveradi, xudo xolasa. Narx qancha endi aka buni? 14 ming baho aytyapmiz, kami bor. Bozor narx qildimi? Qilyapti. Qancha qilishdi aka, sir bo'lmasa. Faqatgina shunga qarab narx so'raymiz. Taxminan 12 atrofida qilishyapti. 12 atrofida bo'lyapti. Ustida yuradi, xudo xolasa. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 93-lik. 93-lik. 632 77 73. Qarang, buni zapchaslari muammo bo'lmaymi? Yo'q. Hamma zapchas bor. Hamma zapchas topsa bo'ladi. O'zimizda ham bor. Bu nechta rasot qilyapti? 11 ta. 11 ta rasot qiladi. 2 mi bu? 3,5. Ha, 3,5 mi bu? Вообще маганда ўзи бақвотинг, а? Охо, моторни қаранглар. Даҳшат. Бемалол қўңғироқ қилаверасизлар, бу первалда менсимечиб кетаганда бу, а? Эконом режим бор. Ҳа, эконом режим бор. Нечтагача тушади? 8 тагача тушаверади, а? Бўлди ака. Хўп, бозорингиз бўлсин ака, соғ бўлинг. 2009 yil orada bitta Mercedes Vito ham chiqib qoldi, buni ham urib ketamiz. Mercedes Vito avtomobili qancha yurgan? 265 ming. 265 ming yurgan. Metan bormi, propanmi? Propan. Kedi chiqdi-yu. Benzin, propan, pakalanyan ekan, ha? Ha. Biz tormizda bor albatta. Bor. Balantmi, ha? Mashina. Yo, menga shuna ko'rinyapti. 261 ming yurgan mana. Monitor so'raganlarga monitor bar bor. Pasajir nima bu aka? Ha, pasajir, pasajir. Polmi? Yarim. Polli pasajir, ikkita orqasi benasini olib qo'ygan. Ha, olib qo'yilgan, ha? Uzunidan ekan aka, ha?
Zaddi kamera bor, ishlaydi xudo xolasa. Ha, orqa sidini ham qo'ygan taqdiringizda ham baribir joy qoladi ancha, ha? Ancha joy qoladi aka. Kategoriya bilmaman har unda ham aka. Nechta metani bor aka? E-propan. Nechtali? 9 tali propan. 109 ta? Ha, bitta 65 ta, bitta 48. Qancha yuradi unda aka? 900 km. 900 km uzoq yo'lga ekanda bu, ha? Bemalol Toshkentga borib qaytib kelaverar ekanda. Mana o'rtoqlar shunaqasidan izlaganlar bo'lsa, mana kelinglar, ko'ringlar yoki qo'ng'iroq qilinglar, bemalol kelib ko'rib, kerakli bo'lgan avtomobilni sotib olishingiz mumkin. Xo'p, telefon nomerimiz aka? 91lik. 291. 55-75. Narxi? 13 ming deyapti. 13 ming baho aytyapsiz. Kami bor. Bozor narx qildimi? Bor. Qancha qilishdi? 11.5. 11.5 qilishdi, bergingiz yo'q. Xudo xolasa ozgina qo'ssa yuradi. Yuradi. Varianti bormi? Yo'q, variant yo'q. Mashina bo'lsa barter qilib, ustiga pul bersak, bo'laveradi. Mashinalarga. Kobalt bo'lsa kelishaveramiz, ha? Kelishamiz. Generalni berasizmi bunga? Beraman. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p do'stlar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Isuzu Otoyo'li, ya'ni passajirning mana ko'rasizlar, tepada metallari bor. Bemalol bunda yo'lga qatnasangiz bo'ladi. Ya'ni Andijon mashina bozorida bu avtomobillar. Qayerda deb so'raganlar bo'lsa, firma raqamidan albatta chiqarib beradi. Bagajnik bor bu yerda. Ochishimda kerak yo'q. Tagida ham metani bor ekan albatta. 009. Xo'p, salon. Firmadan chiqarib beramiz aka buni. Firmadan chiqarib beriladi. Bu qimmatlayaptimi? Qancha yurgan bu aka? 372 ming yurdi. 372 ming yurgan. Qarang, bunda hozir putyovka bormi? Bu firmaniki, bu trikotaj tashiyardi. Firma nimalar tashiyardi, odamlar tashiyardi. Bo'ldi. Hozir qancha baho aytyapmiz bunga aka? 13 ming baho aytyapmiz, kami bor. 13 ming? Kami bor. Voy! Bozor naqd qildimi aka? Necha pul qilishdi? 10.5ga. Bermadingiz, 10.5ga bergingiz yo'q. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. Rasvot yo'q, boshqa yo'q. Ballonlari yangi, mana ko'rdingiz. Varianti bormi? Varianti. Bir 3 turga variant qilib bera olamizmi? Bir ming to'lash kerak-da. Qarang, bir 6000, 7000 pul bor odam chiqsa. Yo'q, unga bo'lmaydi, ammo pul kerak-da, hozir sef qilyapmiz-da yangi. Ha, demak, bir 70-80% to'lasa, kelishaveramiz qolganini. Telefon nomeringiz? 94lik. 017. 0036. 0036 ga qo'ng'iroq qilishlar, xudo xolasa kelishtirib beramiz narxini. Bo'ldi. Bu metallarda obshi metanda qancha yuryapti? Bilib qo'yaylik. 280 km/gacha yuradi. 280 km/gacha. Ha, ham propani bor. Propanda ham yuradi. Hozir metanda 280 km yuradi. Propandachi. Propanda endi anchadan beri yurganiga uni bilmayman. Ammo yuradi unda ham, ha? Gap yo'q aka. Muammo bo'lmaydi dokument. Dokumenti muammo bo'lmaydi ekan mana.